Hozir shunaqa zamonga kelib qolganmizki, insonlar bir-biri bilan bir pasda qiyomatli do'stga aylanadi va bir pasda dushmanga aylanadi. Va er-xotin bir pasda muhabbatli bo'ladi bir-biriga va bir pasda bir-biridan nafratlanadi. Nimaga bunaqa bo'ladi desa, tez yuzaki xulosa qilishdan bunaqa holatga kelar ekan inson. Ya'ni siz do'stingizni, qanaqadir atrofingizga bir insonni tanlayotgan paytingizda siz nima uchun buni tanlayapman, qaysi o'lchovlar bilan tanlayapman degan fikrga kelishingiz kerak. Qaysi o'lchovlar bilan tanlayapman degan bir o'lchovingiz bo'lishi kerak aniq. Bo'lmasam siz noaniq tanlaysizda, tez xulosa qilib yaqin oborasiz va tez xulosa qilib nafratlanasiz. Bu yuzaki fikrlashdan. Shuning uchun ham inson kimnidir tanlayotgan paytda nima uchun buni tanlayapman deb aniq o'lchovni belgilab olish kerak. Va eng asosiy qoida shuki, bir insonni yaxshi ko'rsang me'yorida yaxshi ko'r, bir kun yomon ko'rib qolishing mumkin va bir insonni yomon ko'rsang me'yorida yomon ko'r, bir kun eng yaxshi ko'rgan insoningga aylanishi mumkin. Ya'ni me'yor hamma narsada eng kerakli narsa. Hamma narsada, hayotimizda har bitta narsada me'yor kerak. O'zi tartib, qonun, qoidalar me'yorlarni belgilash uchun kerak bo'ladi bizga. Ya'ni me'yor hamma narsada eng muhim narsa.